Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shahzoda Matchonovaning to'ydagi kuyov soxtamidi? Aktrisa bunga oydinlik kiritdi. San'atkorlar haqida mishmish doim avjida. Uning eri soxta ekan. Oilasi aslida yo'q emish. Bedavo kasallikka chalingan. Kabidagi gap-so'zlar juda ko'p hollarda shunchaki ig'vo bo'lib chiqadi. Shunday ekan, turli taxminlar qilishdan avval shoshilmagan ma'qul. Aktrisa berilgan g'ibatli savollarga javoban soxta to'y, soxta kuyov degan gaplar noo'rin. Agar chindan nikohim soxta bo'lganida boshqa mamlakatga ketib, faqat yaqinlarim davrasida kichkinagina to'y o'tkazardim. 1-2 dona suratnigina ko'rsatib, yashirincha to'y uyushtirardim. Lekin mening to'yimdagi suratlar odamlarga taqdim etildi. Yana savollar bo'ladi. Nima uchun ota-onasi ko'rinmadi degan? Axir, o'sha savol berayotganlar meni to'yimda bo'lmagan-ku, qayerdan bilishadi, deya fikr bildirgan. Eslatib o'tamiz. Taniqli aktrisa Shahzoda Matchonovaning 25-noyabrda to'y marosimi bo'lib o'tgan edi. Turmush o'rtog'ining ismi Amar. U shou-biznes olamidan ancha yiroq sohada ishlashini ta'kidlab o'tgan. To'y marosimi Toshkentning hashamatli Yakkasaroy to'yxonasida bo'lib o'tgan. To'y marosimiga ko'pchilik shou-biznes yulduzlari tashrif buyurishgan.